Baxt eliksiri. Cennet sarı yol. Allah Azze ve Celle "Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub" deydi. Allah Teala'ya imanı bar bo'lgan insan kalben hatırcam huzur içre yaşaydı deyemiz. Birinci sebebi Allah Teala'ya bo'lgan, demek Allah Teala onun kalbiga hidayet berib koyadı. İman ve hidayet berib koyadı. İman bu amanlık degenidir. İman bu amanlık degenidir. Hidayet degeni ise Allah Teala insanını yaratılış gayesine yöneltirip koyadı insanını. Yani her bir narsa kaçan bahtli boladı, kaçan ki yaratılış gayesine münasip hareketlene alsa insan onda bahtli boladı. Bir manzildan ikinci manzilge sizni alıp boradiyan ulağını yer haydiydiyan traktör orunda faydalansayız, bu onge israf boladı. Onu zoraktırıp koyasız. Yani her bir narsanı nima uchun ishlab chiqilgan bo'lsa, o'sha narsa uchun agar qo'llansangiz, unda siz samarani chiroyli olasiz. Va o'sha asbob jihoz ham davomli uzoq bardosh bilan turib bera oladi. Inson ham xuddi shunday. Alloh taologa inson iymon keltirdimi? Alloh taolo insonga iymon orqali unga amniyat, xotirjamlik va hidoyat beradi. Hidoyat degani bu inson yaratilish g'oyasi yo'lida harakatlana boshlaydi. Nima uchun yaratilgan bo'lsa, ana o'sha yo'lda inson o'zini qo'llay boshlaydi. Alloh insonni nima uchun yaratgan? Alloh insonni butun borliqning Rabbi bo'lgan Alloh taolo uchun bandaligini izhor qilish uchun yaratgan. Banda demak, o'zining bandaligini bildimi? Bandaligini bilsa inson dunyoda qiynalmaydi. Biz nima uchun hayotda ko'p qiynalamiz? Qiynalishimizning sababi biz bandaligimizni unutib qo'yganimizdandir. Biz ba'zan sal narsalarga asabiylashadigan bo'lib ketib qolamiz. Arzimaydigan, arzimaydigan narsalarga jirraki bo'lib qolamiz. Tabiblarga murojaat qilamiz. Men deymiz, asabiy bo'lib qoldim, falon bo'lib qoldim. Nega? Yaxshilab buni surishtirib chiqsangiz, inson o'zining bandaligini unutib, Alloh taoloning ishini ham o'zining zimmasiga yuklab olganda bu kasallikka duchor bo'lamiz biz. Duchor bo'ladi. To'g'riroq. Ya'ni inson yani banda o'zining qo'lidan kelmaydigan narsani yoki yelkasiga yuklanmagan vazifalarni o'ziga yelkasiga yuklab olsa sun'iy ravishda, o'zining ishi bo'lmagan narsalarni ham "mani ishim" deb yuklab olsa, inson bu yukni ko'tara olmasdan inson tegida, yukning tegida ezilib, xorlanib ketadi inson. Beli sinib ketadi, uzilib ketadi beli. Nega? Chunki u boshqalarni ham yukini yuklab olgan. Inson qachonki bu koinotda "men Allohning bandasiman" deya o'zining haddini bilsa, o'zining vazifasini bilsa, boshqalarning vazifasini o'ziga yuklab olmasa, inson asabiylashmaydi. Ya'ni qor nega yog'di? Nega bundoq bo'ldi? Nega undoq bo'ldi deya boshqa narsalarni uning mas'uliyatida bo'lmagan, uning majburiyati bo'lmagan narsalarni inson muhokamasi bilan inson o'zini o'ylanib shunga mahkum qilib yuraversa, inson istar istamas aqli kasalliklarga duchor bo'ladi, ruhiy. Ko'p kasallar mana shundandir. Ammo inson hidoyat, ya'ni hidoyat degan Alloh taolo uni yaratilish g'oyasi sari programmasiga Alloh taolo solib qo'yadi deganmiz. Ya'ni seni programmang shu. Sen shunga loyiqsan, bu seni vazifang degandek Alloh taolo yo'llab qo'yadi. Bu hidoyat deganidir. Demak, Alloh taolo insonni yaratilish g'oyasiga binoan bo'lgan yo'lga yo'llab qo'ysa, inson bir tekis ravon hayotda davom etaveradi. Inson har xil narsalarga siqilib, jirraki bo'lib qolmaydi inson. Ya'ni ba'zan masalan biz nima qilamiz? Ba'zan Alloh taolo beradigan hidoyatni biz beramiz deb o'ylab, ba'zan biz asabiylashamiz. Ba'zan bir yaxshi ko'rgan insonimiz biz o'ylagandekangi inson bo'lmasa, farzandimiz, o'g'limiz, qizimiz yoki do'stimiz, qadrdonimiz yoki boshqa bir, masalan, yoki moddiy taraflama yoki boshqa bir taraflama biz o'ylagandekangi ishlar natija bermasa, biz jazavaga tusha boshlaymiz. Vaholanki biz kimmiz asl koinotda? Bizning xohlaganimiz, deganimiz degan, aytganimiz aytgan bo'lishi uchun biz kim bo'lishimiz kerak? Biz koinotning egasi bo'lishimiz kerak. Ana undagina bizning aytganimiz aytgan, deganimiz degan, "Idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun" oyatiga binoan u nimani xohlasa bo'l degan zahoti u bas bo'ladi deyiladigan darajaga chiqish uchun biz xudo bo'lishimiz kerak. Demak, inson o'zini koinotda xudoman deb iddao qila boshlaysa, u holda inson misli ko'rilmagan siqilish, asabiylashish va hokazo dardlarga duchor bo'la boshlaydi inson. Ammo Alloh taolo bizni banda qilib yaratgan. Bizning vazifamiz Alloh taolo buyurgan falon falon narsalar deya inson o'zining haddini bilsa, o'zi insonning bu dunyoda har bir xohlagani ham bo'lavermasligini,
har bir xohlagan narsasi bo'lavermasligining o'zi xayrlisi ekanligini inson bilganida edi, inson bo'lar bo'lmas narsalarga asabiylashib hayotini zindonga aylantirmasdi. Inson hayotda baxtli yashardi. Xohlagan narsasi ro'yobga chiqsa ham baxtli, xohlagan istagi orzusi ushlanmasa ham unda ham alhamdulillah deya yanada baxtli hayot kechirishni davom ettirgan bo'lardi. Alloh insonga hidoyat beradi deymiz. Alloh Qur'on Karimda shuning uchun ham Qur'on Karimda allazina amanu va lam yalbisu imanahum bizulm deydi Alloh taolo. Ya'ni iymon keltirgan, ya'ni Allohni borligiga iymon keltirgan. Alloh bor. Alloh bir. Ko'p xudo emas, alhamdulillah. Xudo ko'p emas. Ko'p bo'lganda nima bo'lardi? Doim aytayapmiz, ko'p bo'lganda uni qoshqavoyga qarash kerak, buni qoshqavoyga qarash kerak, uni rozi qilsam buni xafa, buni senga desam bu yo'q, unga desam bu yo'q. Ya'ni subhanalloh. Ya'ni Alloh azza va jalla bizni qutqazdi. Allohga iymon keltirsa inson. Allohga iymon keltirsa va Alloh aytibdi, "Valam yalbisu imanahum bizulm." Iymonlariga zulmni qorishtirmasalar. Demak, ha, baxtli bo'lishni, saodatli bo'lishni sharti shu ekan. İman keltiriş, keyin o'sha iymon keltirgan iymonimizga shirkni qorishtirmasak. Zulmdan murod shirk. Allohga noloyiq, norawo bo'lgan narsani bunga qo'shib qo'ymasak. Ya'ni la ilaha illalloh deya Allohdan boshqa iloh yo'q. Demak, koinotni boshqaruvchisi bitta zot. Men o'sha zot bilan gaplashyapman. Men podshoh bilan gaplashyapman. Men hamma bilan gaplashish majburiyatim yo'q. Men podshoh bilan kelishib qo'yganman. Men podshoh bilan shartlashib qo'yganman. Men podshoh bilan bitimimiz bor. Men ko'ringanga borib yalinmayman desak, biz koinotda qaddimiz tik, g'oz bo'lib yashaymiz dunyoda. Ammo inson dunyoning podshosi bilan gaplashmasa, unda ko'ringan bo'lar bo'lmas aytganimizdek hasdan ham, xashakdan ham qo'rqib yashaydi inson. Chumolidiga ham 7 bukilib salom berishni boshlaydi inson. Unga tiz cho'kib yashashga mahkum bo'ladi inson. Demak, shirkni qorishtirmasa iymonga. Ya'ni bu degani yoki o'zini iloh deb olmasa. Xuddi iloh kabi o'zini koinotda tasavvur qilmasa inson. Yoki boshqa narsalarni, Alloh qolib boshqa narsalarni ham Alloh taologa shirk qilib qo'shib qo'ymasa, unda baxtli yashaydi inson. Chunki insonning baxtsizligi yoki o'zini Allohga shirk qilib qo'yishidandir, yoki o'zidan boshqalarni Allohga shirk qilib qo'yishliklaridan baxtsizlik kelib chiqa boshlaydi. Masalan, inson o'zidan boshqa bir insonni biroz aqlliroq yoki biroz kuchliroq bo'lishi mumkin yoki biroz puldorroq, biroz moldorroq bo'lishi mumkin. Uni Allohga shirk qilib qo'ysa, ana endi uning baxtiga putur yeta boshlaydi. Xuddi masalan, to'g'ri inson gunoh qilishi mumkin. Inson, ya'ni bu yerda zulmdan murod shirk deb aytayapmiz. Nega? Inson boshqa gunohlarni qilsa, shirkdan boshqa gunohlarni qilsa, unda ham insonda qisman baxtsizlik bo'ladi, lekin u baxtdan tamomila ajralib qolmaydi. Nega? Xuddi bu sutga suv qo'shilgandek gap. Sutga siz faras qiling, sutga suv qo'shsangiz, uni haqiqiy sutdan biroz mazasi o'zgargan taqdirda ham, lekin undan foydalansa bo'ladi. U sutni ichsa bo'ladi. Bir chelak sutga yoki masalan 1 litr, 2 litr suv qo'shib yubordingiz, faras qiling. Bu sutdan foydalansa bo'ladimi? Bo'ladi. To'g'ri, haqiqiy sut kabi bo'la olmaydi, lekin sutmi sut. Ammo siz sutning tamoman tabiatiga teskari bo'lgan narsa. Bir chelak sutga kerosin, bir qoshiq kerosin qo'shib yubordingiz, nima bo'ladi? Undan foydalana olmaysiz. Chunki u uning tabiiy, haqiqiy tabiatiga zid narsa edi u. Bir qoshiq kerosin bir chelak sutni tamoman to'kib tashlashga insonni majbur qiladi. Xuddi shu kabi, shirk ham Alloh subhanahu va taologa keltirilgan shirk bu insonning butun amallarini to'kilib tashlashga majbur qiladi insonni. Insonda har qancha yaxshi narsalar bo'lishi mumkin, sog'lik bo'lishi mumkin, aytganimizdek, boylik bo'lishi mumkin. Insonda mansab bo'lishi mumkin, insonda maqom bo'lishi mumkin va hokazo, va hokazo. Ya'ni bu, siz qidirayotgan narsalarning hammasi u insonda jamlangan taqdirda ham shirk uning hamma baxtini baxtsizlikka aylantiradi. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun ham allazina amanu va lam yalbisu imanahum bizulm iymon keltirgan zotlar va iymonlariga zulmni qorishtirmagan, ya'ni shirkni qorishtirmagan zotlar deydi Alloh taolo, ulaika lahumul amn omonlik o'sha zotlarga bo'ladi. Ular omonda bo'ladilar. Chunki ular kuchi yetmaydigan yukni na o'zlariga va na boshqaning yelkasiga yuklab qo'ymagan kishilardir. Koinotni boshqarishni haqiqiy egasiga topshirgan zotlardir. Haqiqiy egasi mudabbirul umur bo'lgan Allohdir.
İşini öz egesine tavşırgan insan hatırcam uxlaydı. Şunun için kadımdan ulamalar ne dediler? Sen işini egesine tavşır da hatırcam yendi uxlayıvergin. Nega? Sen eğer rulni başkara ala diyen egesine tavşırsan maşinede keterken sen maşinede uxlayıp keteveriyemdi. Ama insan ya ki özü başkarışını bilmiydi, özü rulge oturup olgan ya ki başkarışını bilmiydi, yani başka biriga rulni tavşırıp koygan bolsa İnsan manzilga yetkunga kadar uxlay olmaydi. İnsonda xotirjamlik bo'lmaydi hiç qachon. Xuddi shu kabi, inson yoki o'zini yoki o'zidan boshqalarni noloyiq bo'lganlar, o'zi ham noloyiq, o'zidan boshqalar ham noloyiq koinotni tadbirini qilishdan, tadbirini ko'rishga noloyiq. Loyiq bo'lgan zot kim? Allohdir. Allohdan boshqaga buni topshirdim inson, endi inson xotirjam bo'la olmaydi. Shuning uchun ham maqom mansabda o'tursa ham vallahi işanin ki en fakir insan caynamazda topken huzurunu topalmaydı insan. Etrafda minglab qo'riqchilari bo'lishi mümkün insanını. Lekin insan işanin ki üstüge yapadigan yapınçığı yok bir insan çeli huzur topalmaydı insan. G'orda yaşaydı insan ama huzurli insan kasırda yaşaydı mümkün lekin huzur topalmaydı insan. Lezzet topalmaydı hiç kaçan. Baxt nimaligini bilmaydı. Yani ikinci marotaba hayat berilishini arzu qilib yaşaydı bu insanlar. Yani ikinci marotaba hayat berilseydi belki bunda bahtli bo'lar mikanman deya yashaydilar. Vallohi ishoningki inson Allohga haqiqiy ma'noda iymon keltirsa inson, inson bu dunyoning o'zida yo'q, qiyomatda kiradigan jannatiga qisman kirgan bo'ladi. Alloh va yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum deydi Alloh taolo. Alloh ularni qiyomat kunida jannatga kirgizadi. Qaysi jannatga kirgizadi? Ularga Alloh tanitib qo'ygan jannatga deydi Alloh taolo. Tarifini bergan, tanıştırıp koygan. Tanıştırgan cennetini mi? Allah bu dünyada iman kimge bergan bolsa Allah cennetini kısman tanıttırgan boladı bu dünyada. Cennet maşinaka boladı. İnsan, iman bilen yaşayan insan bu dünyada ya cennette yaşayan deyip boladı. Hatırcam insan. Allah'ını mana kaderde bitken bolsa şu boladı. Şunun için o bu dünyada hem hatırcam. Cennette ki hatırcam inşanim. Artıkça asabileş yok. Artıkça küydüm, yandımlar yok. Ay artıkça. İnsan cennette ki yani. İnsan bu dünyada yok, cennetteyken kimsege adavati yok. Hiç kimsege demek korolmaslık yok. Hiç kim bilen talaş tartışa diyen narsası yok. Allah bu dünyada yok, imanı var insanlar ki cennetini kirgizip koyar. Şunun için ulamalar etediler. Kim bu dünyada iman cennetine kirmese, iman halavatını tat almasa, kıyamette cennetinin huzur halavatını tat almaydı. Bu dünyada yok insan cennetinin huzurunu hıskılıp yaşaş gerek. Elhamdülillah diye yaşaş gerek. Her halükarda elhamdülillah diye yaşayış gerek. Aytayapmiz, sağlık kelsa ham, sağlık kelsa ham, yaşlık kelsa ham, yaşlık kelsa ham, mansab kelsa ham, mansab kelsa ham. Farkı yok. Tunda ham, kunda ham. Her halükarda elhamdülillah bilen, huzur bilen, bahtli hayat geçiriş. Allah aytadi, ana o'sha zotlarga omonlik bo'ladi. Ular omonda yashaydilar yani. Ular ko'ringan narsadan hadik sirab cho'chib yashamaydilar ular. Ular soyasidan ham qo'rqib yashamaydilar. Qo'rqqanga qo'sh ko'rinadi deganlardek hamma narsa dahshat bo'lib ko'rinmaydi insonga. Yani ama insan Allah'a iman keltirmese, kainatın maliki Allah hikayeliğini insan bilmese, kainatta hamma cayını haraba deyip göre başlaydı. Çünkü hamma narsa birbirine düşman. Dünyada hiç dost yok. Hamma birbirini birbirinden fırsat paylayıp yaşayıp. Çünkü Allah'a iman keltirme geldiği için her bir narsanı başkaça köz bilen göre başlaydı. Ama insan kainatını yaratılsa Allah hikayeliğini bilgen andan başla bak, kainatta özara bir tertip intizam. Bir-biriga hamohanglik ko'ra boshlaydi inson. Bir-biriga jo'r bo'lishini ko'radi inson. Har bir narsa bir-biriga yordam berayotganligini ko'radi. Bir maqsad, yagona bir maqsad sari, Allohning amrini bajarish sari har bir narsa tun bilan kun yordamlashayotganligini ko'radi inson. Oy bilan quyosh yordamlashayotganligini ko'radi inson. Suv bilan olov yordamlashayotganligini ko'radi inson. Erkak bilan ayol yordamlashayotganligini ko'radi inson. Ammo buni ko'rmagan insonlar undan keyin dodvoy urib, tun bilan kunni bir xil qilishimiz kerak, nimaga kechasi yorug' qorong'i bo'ladi, kunduz yorug' bo'ladi, nimaga erkak bunaqa, nima uchun ayol bunaqa tenglashtirish kerak degan muammolarga duch kela boshlaydi. Baxt topa olmaganidan bo'lar. Hozirga aytayotgan jinsini bir xillashtirish kerak deyotganlar ham shundan sabab aslida. Ular xotirjam nimaga baxt topa olmayapti? Erkak o'zini erkaklikdan baxtli emas. Ayol o'zini ayol bo'lib dunyoga kelganligidan baxtli emas. Iymoni yo'q inson baxt topa olmaydi. Vallohi baxt topa olmaydi. Bugun erkaklik paytida ham baxtli emas. Farazan uni ayol qilib qo'ysangiz ham u baxtli bo'lmaydi baribir. Ayol ham xuddi shundoq. U Allohning qadaridan roziligi yo'q unda. Chunki u koinotda har bir narsada bir
nima deymiz haligi nuqson ko'ra boshlaydi. Har bir narsada bir adovat o'zaro adovat, hamma bir-biriga xumrayib qarayotgandek ko'ra boshlaydi koinotda. Ya'ni bir shaharga borgan go'yoki iymonsiz odam. Shaharga kirganidan boshlab hamma shahardagilar bir-biriga xumraygan, hamma bir-biriga qovoq uygan, hech kim biroq bilan salom bergisi kelmaydi. Hamma bir-biridan dushman. Uning ko'zida shundoq. Ammo inson iymon bilan bu shaharga kirsa, bu shaharning podshosi bor ekanligini bilib, bitta ekanligini bilsa, biladiki tabiblardan tortib ichki ishlariga qadar har biri o'zining vazifasini qilayotganligini ko'radi. Kimdir qo'lida igna ko'tarib keladi, kimdir qo'lida tayoq ko'tarib keladi, kimdir qo'lida qalam, kimdir qo'lida sham, lekin al muhim, eng muhimi har bir vazifasini qilayotganligini ko'radi. Zohiran qaraganda bir-biriga teskaridagi narsalar, lekin aslida ular bir-birining to'ldiruvchisi ekanligini ko'ra boshlaydi. Allohga bo'lgan iymon undan keyin insonni erkak ham o'zining erkakligidan huzur bilan, baxt bilan yashay boshlaydi. Ayol ham ayolligidan baxt bilan yashaydi. Boy ham boyligidan baxt bilan yashaydi. Faqir ham faqirligidan baxt bilan yashaydi. Yosh ham yoshligidan va hokazo. Alloh aytib, "Va hum muhtadun." Ana ularga omonlik bo'ladi derkan Alloh taolo, "Va ana o'shalar muhtadunlardir, to'g'ri yo'lni topgan zotlardir" deydi Alloh taolo. Ana ular to'g'ri yo'lni topgan zotlardir. Dar haqiqat, inson to'g'ri yo'lda ketmasa, unga omonlik yo'q. Ya'ni inson yaratilish g'oyasiga binoan hayot kechirmas ekan, insonda omonlik bo'lmaydi. Siz masalan oshxonada ishlatiladigan pichoqni siz yosh bolani qo'liga berib qo'ying, oshpazlar ishlatadigan pichoqni yosh bolaga berib qo'ying, ya'ni noahil insonga berib qo'ying, nima bo'ladi? Siz xotirjam bo'la olmaysiz. Yosh bolani siz qaynab turgan choyni yoniga qo'ying, siz xotirjam bo'la olmaysiz. Chunki har bir narsani o'ziga loyiqiga berilsagina, vazifalar ham, ishlar ham har kimning o'ziga, kuchiga, layoqatiga loyiq berilsagina dunyo davom etadi. Zotan qiyomatning boshlanishi ham ish noahil insonlarga berilishdan boshlanadi deganmiz. Hadis shariflarga binoan. Haqiqatan ham ishlar noahil insonlarga berilsa qiyomat bo'ladi. Inson ham o'zi noahil bo'la turib, noloyiq bo'la turib ilohlik da'vosini qila boshlarkan ana unda qiyomat qoyim bo'la boshlaydi. Aslida inson umuman noloyiq, lekin noloyiq bo'la turib o'zini ilohman deya da'vo qila boshlaydi. Xudoning keragi yo'q, Allohning keragi yo'q. Men o'zimman Alloh deyishni boshlaydi, ilohman deyishni boshlaydi. Ana o'sha paytda qiyomat qoyim bo'ladi. Chunki insonda omonlik ko'tariladi. Inson o'zining vazifasiga, bir yaratilish xilqatiga munosib bo'lgan ishni bajarmadimi, insonda omonlik bo'lmaydi. Xuddi erkak ayollikni da'vo qilib chiqa boshladimi yoki ayol erkaklik da'vosini qilib chiqa boshladimi, bu oilada baxt bo'lmaganidek, bu oilada huzur, bu oilada omonlik bo'lmaganidek koinotda ham omonlik bo'lmaydi. Azizlar, quyidagi hozir biz eslab o'tmoqchi bo'lgan oyat kalimadan keyin nozil bo'lgan. Nega? Go'yoki bu oyatga savol javobdek, bu savolga javobdek go'yoki bu oyat. Alloh taolay mu'minlarga aytadiki, mu'minlar to'laqonli omonlikda, to'laqonli hidoyatda bo'ladilar. Allohga sherik keltirib, unga sig'inganlar emas, deya Alloh taolay aytadi. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, "Va kayfa akhafu ma ashraktum." Kofirlar ba'zan iymonsiz kishilar mu'min musulmon kishiga kelib, o'zlaricha qo'shtirni ochida tanbih beradilar. Ba'zan o'zlaricha nasihat qiladilar. Birodarlik senga bir nasihatim senga degandek go'yoki mehribon qilib ko'rsatib shunday deydilar. Sen nega deydi? Allohning o'rniga shirk keltirgan narsalarni aytib aytadiki, o'sha narsalardan qo'rqmaysan deydi. Masalan, nega sen falonchidan qo'rqmaysan? Boshinga balo kelib qoladi, qo'rq, ehtiyot bo'lgin deydi. Ya'ni Allohning o'rniga qo'ygan narsalarni aytadi ular. Masalan, aytadi, nega sen kasallikdan qo'rqmaysan? Nega sen yo'qsillikdan, kambag'allikdan qo'rqmaysan? Nega sen eshmatdan qo'rqmaysan? Nega sen toshmatdan qo'rqmaysan? Toshmat kuchli, seni yo'q qilib tashlaydi ertaga. Seni falon qilib tashlaydi degan gaplarni ayta boshlaydi. Qani nima deyish kerak ekanligini Alloh taolay aytadi. Va kayfa akhofu ma ashraktum. Sizlar Allohga sherik qilib qo'ygan narsalaringizdan men qandoq qilib qo'rqay? Va la takhofuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sulton. Alloh sizlarga bu falon narsa yoki falonchi Allohning sherigi bo'ladi, sizlar bilib qo'ylaring deya o'zi hujjat nozil qilmagan kishilarni, narsalarni sizlar Allohga shirk qilib olyapsizlar, Allohdan qo'rqmayapsizlar-yu, lekin bu qilgan qilmishlaringizdan men nega qo'rqishim kerak? Aytinglar, kim qo'rqish kerak aslida? Alloh taolo bir hujjat nozil qilganmi? Biz qo'lingizga bir hujjat berganmi? Eshmat yoki toshmat mani sherigim bo'ladi. Menga nima munosabat qiladigan bo'lsanglar, unga ham qilsanglar bo'ladi deganmi? Alloh biron bir narsa yoki biron bir kishi haqida menga qullik qilgandek falonchiga ham qullik qilaveringlar, u mani sherigim bo'ladi deya Alloh aytganmi? Aytmagan. Sizlar Alloh taolo aytmagan holda ularga ibodat qilyapsizlar, shirk keltiryapsizlar, bundan qo'rqmayapsizlar? Ya'ni yolg'on ishdan, tuhmatdan sizlar qo'rqmayapsizlar, lekin sizlar mani Allohga, ya'ni soxta sherik qilib olgan narsalardan qo'rqishga mani chaqiryapsizlar deydi.
Aslında kim hatırcan buluş mümkün? Kim hatırcan buluşka haklı? Hatırcan buluşka siz mi haklıysınız ya ki biz mi? Diye eğitim dedi Allah Ta'ala. Hakikaten hem. Yani Allah Ta'ala hiç kanakangi özü tarafından bir hüccet vermegen. Allah Ta'ala hiç kanakangi nazıl bir an bir delil nazıl kılmegen. Narsalarını körüp alıp, hemen narsalarını eteği yapışıp onu Huda diyorgen adam. O korkuş gerek mi? Yerdeki bu cahilana kılıyken işlerimin akıbeti nime bölerken diye, başımda nime belalar apkilerken diye o korkuş gerek mi? Ya ki o şey esassız narsalarını, kolunu tersi bilen, arskası bilen sürüp taşılar. Bunlar hiç kanakangi ilah emas bunlar. Bunlar ilah emas diye, onların çetke sürüp hakiki Allah'a gene ibadet kılgen insan mı amanlık ki haklı? Degen ayet-i kerimeden keyin Allah bayağı sözlerini nazar kılıyordu. Demek kim ki Allah'a gene iman keltirse ve o şey imanıge Allah'dan başka buran bir zulümle yani narsalarını şerik kılıp onu karıştırmasa. Onlar amanlıktadırlar. Demek insan Allah'a iman keltirerken hakiki amanlıkta bularken. Amanlık bu, hatırcamlık birinci bir şartlardan biridir inşallah. Allah'a bölgen iman, insanın hayatıya pakize bir iman suratını, şeklini beredi, pakilikini beredi insanın. Yani bu da gene insanın içi de, ne diyeyim, bekararlık bulmuyordu. İnsanın içi de. İnsan bunu kısam mıken, onu kısam mıken, onge burulsam mıken, solge burulsam mıken, aldinge yürsem mıken, arkaya yürsem mıken diye insan içi de fakat şu özara ziddiyet, kelişme uçilikler, bekararlıkını iskencesi de kalıp gitmeydi insan. Gem gusselerden, bekararlıklardan, teşvişlerden hali bölgen bir pakize bir hayat ki insan ötedi. Allah'a bölgen iman neticesi de. Bu hakkında Allah Kur'an-ı Kerim'de "Men amile salihan min zekerin ev unsa" dedi. Erkektir ya ki ayaldır. Kim ki salih amel kılsa. "Men amile salihan ve huve mu'min." O şey salih amelini kılıyorken peyti de o mu'min bulsa. Yani imanı bilen kılsa. Bu şart. İman bilen kılmasa salih amelde insan barbar tola kalli huzur tapalmaydı. Doğru. İnsanın nefsi her kanda insanın bir yakşilik kılsa eğer illa tabiyeti buzulup gitmeyen insan bulsa İnsanda bir özara biraz bolsa hem bir xursandchilik insonning qalbida paydo bo'ladi. İnsan yaxshilik qilsa, sevinsa, o'sha insonning tabiat toza inson bo'ladi bilib qo'yinglar. Qaysi inson bir savob ish qilsa, yaxshilik qilsa, jamiyatga bir foydali bir ish qilsa, qalbi yayrasa, suvga tushgan baliqdek insonning qalbi huzur, xotirjamlik kelsa, dili yayrasa, bu insonning tabiat hali toza deganidir. Qaysi inson jamiyatga zarar yetgan paytda inson bundan huzur halovat olsa, bundan lazzat olsa, bu inson kasallangan inson demakdir. Shuning uchun inson o'zini nafsini bir nazorat qilib turish kerak. Agar siz odamlarga foydangiz tekkan paytda xursand bo'lsangiz, demak siz alhamdulillah sog'lom ruhiyat egasisiz. Aksincha bo'lsa, Allohning o'zi asrasin. Demak Alloh taolaga ketibdiki, iymon bilan ya'ni solih amallarni qilarkan yani Müslüman bu megeller hem salih amel kılışı mümkün bazen. Yakşı amel kılışı mümkün. Fakat o salih amel bilesin mi onge baht beri almayı tola kalli. Kısmen beri mümkün leki tola kalli beri almayı diyemiz. Ne mi için? Sebabı çünkü dünyada adamlar yakşilik kıladı. Kılgeneden kiin salih amel kılgeneden kiin evazige kaytip gelgen cevapke bağlık. Onun bu işini devam ettirişi. Eğer cevap yakşı gelse devam ettiredi. Ama cevabı yaxşı bo'lmasa, inson boyagi salih amallarını qilishdan to'xtaydi. Ama mu'minchi, mu'min qanday munosabatda bo'ladi? Mu'min odam bir salih amalni qiladi. Qilgandan keyin natija kutadimi? Mu'min kutmaydi. Mu'min natijasini kimdan kutadi? Faqat bir zotdan kutadi. Allohdan kutadi. Yaxshilik qilinayotgan kishilarning o'zidan yaxshilik kutmaydi mu'min odam. Yaxshilikni yaxshiliklarning haqiqiy egasi bo'lgan zotning o'zidan kutadi. Yaxshilik qilingandan kutmaydi hech qachon inson. Shuning uchun mu'min, mu'minning xayrli amallari to'xtab qolmaydi. Masalan, odam aytadi, zakot berishni bir rohati boshqacha bo'ladi. Odam zakot berganda boshqacha bir huzur qiladi. Ya'ni inson sog'lom tabiatli insonlar ishoningki, vallohi odamlarga berganda mazza qiladi, olganda emas, berganda mazza qiladi insonlar. Berganda mazza qilgan inson bu tabiat sog'lom insonlar bo'ladi ular. Ular kasallanmagan insonlar ular. Endi inson Allohga bo'lgan iymonidan kelib chiqib berar ekan inson yoki solih amal qilar ekan qalbidagi bo'yaga xursandchilik, huzur, qalbidagi lazzat davomli bo'ladi. Chunki u berilayotgan kishilarning minnatdorchiligi uchun qilmaydi bu narsalarni.
u Allohga bo'lgan iymoni sababidan qiladi. Kim shunday bo'lsa nima qilar ekan? Alloh taolo mukofotlar ekan. Nima qilib mukofotlar ekan? Fala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Biz uni pokiza bir hayot bilan tiriltirib qo'yamiz deyapti Alloh taolo. Ya'ni unga bir pokiza hayot beramiz. Ya'ni odamlar nazdidagi bir hayot boshqa bir hayot, lekin u hayotni ham sifati bor. U hayotni ham ya'ni boshqacha bir hayoti bor. Hayotni ham hayoti bor ya'ni. Aytadik masalan, asalni ham asali bor degandek, hayotni ham hayoti bor, jannatni ham jannati bor degandek nadi. Ya'ni Alloh taolo uning hayotini oddiy bir insonlar hayot kabi qilib qo'ymaydi, balki uning hayotini pokiza bir hayot qilib qo'yadi Alloh taolo. Fala nuhiyannahu hayatan tayyiba va la najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun deydi Alloh taolo. Biz ularni qilgan amallaridan ham ahsan, chiroyliroq mukofotlar bilan mukofotlab qo'yamiz ular. Alloh taolo aytadi. Ya'ni qilganining barobarida emas, undan ahsani bilan qilamiz. Nega? Chunki u insonlardir. Birovga yaxshilik qilsa, yaxshilikni mislicha yaxshilik kutib yashaydi. Ammo mu'min esa yaxshilikni qilar ekan, Allohdan boshqalardan yaxshilikni qaytishini kutmaydi. Ulardan kutmaganligi uchun ham Alloh taolo yaxshilikning barobarida yaxshilik qaytarmaydi. Yaxshilikdan yaxshirog'ini qaytaradi Alloh ularga. Mu'minning baxtlaridan biri mana shu. Mu'min dunyoda bir ish qilar ekan, Allohga bo'lgan iymon nuqtai nazardan qiladi. Bersa ham Alloh uchun beradi. Allohga beryapman degan e'tiqod bilan beradi. Allohning qo'liga topshiryapman degan e'tiqod bilan qilayotgan har bir xayrli amallarni qiladi. Shuning uchun Alloh uni pokiza bir hayot bilan ya'ni mukofotlantiradi va qiyomatda o'sha siz berayotgan zakot yoki sadaqot yoki yaxshiliklarni olayotganlardan ko'ra ko'proqni Alloh taolo qaytaradi sizga. Bu insonni baxtli qiladi. Inson shuning uchun yaxshilik qilingan insonlardan yaxshilik qaytmasa siqilmaydi. Hayotida ular yaxshilik bilmaskan deya qo'lni yub qo'ltiq qurib ketmaydi. Ikkinchi yaxshilik qilganim shu bo'lsin deya o'ziga o'zi so'z bermaydi. Musulmon go'zal bir hayot kechiradi. Baxtli hayot kechiradi ya'ni. Inshaalloh bugungi suhbatimizda menimcha vallohu alam Alloh subhanahu va taologa iymon keltirishning insonga surur, insonga amniyat, insonga ko'zlariga nur, qalbiga surur berishini biz inshaalloh qisman o'rgandik. Alloh subhanahu va taolo muvaffaq qilsa navbatdagi suhbatimizda yana Allohga bo'lgan iymonni kengroq o'rganishga harakat qilamiz. Sababi chunki Allohga bo'lgan iymon hamma baxt va saodatning asosidir. Ya'ni boshqa narsalar u baxt va saodatning yordamchilari xolos, lekin asosiy baxt va saodat to'laqonli ravishda Alloh subhanahu va taologa iymon keltirish orqali qo'lga kiritiladi. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Baxt eliksiri. Jannat sari yo'li.